Azad Nazar mikrofon aldı Sarvar Usman. Bugün Taşkentlik Mustaqil jurnalist Abdurahman Taşanovning Azad Nazarı. Assalomu alaykum Abdurahman. Assalomu alaykum Sarvar aka. Jumani bugün qayerda o'qidingiz? Bugün o'sha Toshkent poytaxtimizning markaziy masjidi bo'lgan o'sha Hoji Ahror Vali masjidida o'qidik imomlik qilib juma namozini. Demak, Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qori aka o'qib berdilar. O'zbekni odatiy savolini berdim, jumani qayerda o'qidingiz deb. Keyin o'zbek boshqa savolni ham beradi. Nima gaplar bo'ldi? Jumaga bormagan odam yoki boshqa masjidda o'qigan odam bu masjidda o'qigan namozxondan shunday so'raydi. Nima gaplar bo'ldi juma namozida? Sarvar aka, kasbimiz jurnalist bo'lganligi uchun baribir endi avvalo e'tiqodimiz Xudoga, lekin kasbimiz nuqtai nazaridan ham o'sha uyimiz yonidagi masjidlar qolib o'sha markaziy masjidga borishga to'g'ri keldi. Buni yagona sababi bor, sabablardan bittasi o'sha Parijda bo'layotgan voqealar, umuman dunyoni tebratayotgan, dunyoni bir titratib turgan hozirgi o'sha payg'ambarimiz o'sha karikaturasini chizish va uni orqasidan kelgan mojarolar bilan bog'liq vaziyat aks etarmikan bizni o'sha masjidlarimizda, bizni imomlarimiz tilidan bu o'sha namozxonlarga qanday yetib borar ekan, auditoriyaga qanday yetib borar ekan, hukumat imomlarga qanday topshiriq bergan ekan, ko'rsatmalar bergan ekan degan qiziqishlar xayolimda bor edi. Lekin bu haqida birorta Anvar Qori aka gap gapirmadilar. Menimcha bunga bir shama qiladigan yoki bo'lmasa buni bir umumiy tasniflaydigan shu narsalar bir tilga oladigan gaplar ham hatto bo'lmadi. Faqat o'sha doimiy o'sha ota-onani hurmat qilish kerakligi, e'tiqodni haligi qanday qilib toza tutish kerakligi haqidagi shu umumiy amri ma'ruf bo'ldi juma haligi xutbasidan oldin. Demak, bunaqa masalalar tilga olinmadi. Umuman O'zbekistonda ko'cha-ko'yda, mahalliy matbuotda qanchalik muhokama qilindi shu Charlie Hebdo bilan bog'liq masalalar? Bu masalan o'sha o'zim jurnalist sifatida mana dunyo matbuotini kuzatib boryapman. Dunyoda siyosiy, ijtimoiy ma'noda va boshqa bir sohalarda ham katta bir to'lqinlar yasayotgan bu hodisa o'zbek jamiyatida negadir unchalik tilga olinayotgani yo'q. Buni yagona sababi deb hisoblayman, bu o'sha ommaviy axborot vositalarida bu voqeani yoritilmayotganligi. Masalan, mahalliy gazetalarda yo'q yoki bo'lmasa o'sha masjidlarda ommaviy ibodatlar davrida bu narsani hukumat hali bir muhokamaga qo'ygani yo'q yoki bo'lmasa mamlakat ichidagi masalan milliy ijtimoiy tarmoqlarda, milliy televideniya, milliy haligi aytaylik gazetalar, hatto ko'ngilochar gazetalarda ham bu masalalar bo'yicha bir yetarlicha bir haligi axborotlar berilgani yo'q. Shuning uchun o'zbeklar, o'zbek jamiyati bu o'sha hodisalar, o'sha Parijda bo'lgan hodisalar, terrorchilik hodisalarini muhokama qilish imkoniyati yo'q. Lekin baribir elita qismi bor xalqni, odamlarni, shularni o'rtasida bir gap bor, go'yoki bu o'sha bular ham kundan kunga tushunib boryapti, o'sha musulmonlarni tanqidga toqatsizligi yoki bo'lmasa shunday masalalarda toqatsizligi, bu umumiy islomni obro'yi tushirayotgani haqida umuman ziyolilarni o'rtasida gap bor. Masalan, ziyolilar deganda men qaysi qatlamni aytayapman, ma'lum bir qism bor, masalan yozuvchilar bor, jurnalistlar, mana gaplashishimizga to'g'ri keladi, mahalliy jurnalistlar yoki bo'lmasa mana artistlar bor, ularni ichida bir uzuq yuluq shunaqangi bir nima deydi axborotlar, o'sha axborotlarni muhokama qilish darajasidagi bir gaplar bor, lekin ular ham bir ko'ngil to'ldiradigan darajadagi bir haligi fonni bermaydi. Mayli, boshqa masalalarga o'taylik. Parlament shakllanib bo'ldi, senat a'zolari ham kimligi aniqlandi. Endi tinglovchimizga senat bilan bog'liq masalalar juda katta qiziqish uyg'otadi tinglovchimizda degan ishonch yo'q. Balki alohida yana to'xtalarmiz. Umuman parlament saylovlari natijalariga meni bugun boshqa saylov qiziqtiryapti va shu saylov bilan bog'liq savolni bir boshqacharoq qo'ymoqchiman. Siz, Abdurahmon, ko'proq liberal demokratmisiz, xalqchil demokratmisiz yoki sotsial demokratmisiz? Qanaqa demokratsiz? O'zi O'zbekistonda demokratiya ham turi ko'p ekan.
Men o'sha savolingizga javob berishdan oldin bir ozgina maqtanib qo'yishoqlardim Sarvar aka, chunki o'tgan ozod nazarlarimizda voqealar rivoji bari men aytganday ketadi, ya'ni o'sha prezident saylovida muqobil nomzodlar bo'ladi va siyosiy partiyalar qo'g'irchoq bo'lsa ham o'zlari nomzodlarini ko'rsatadi degan edim va shu mantiqdan kelib chiqib sizni savolingizga javob bermoqchiman, o'zim haligi fikrlarimni aytmoqchiman. Demoqchi bo'lganimki, O'zbekistonda sotsial demokrat ham, liberal demokrat ham, yo bo'lmasa xalq demokrati yaxshi degan, xalq demokratiyasi degan tushuncha ham deyarli yo'q, chunki demokratiyani o'zi yo'q. Mana shu tushunchalar asosi bo'lgan demokratiya. Yo, yana bir xil demokratiya bor. Lekin demokratlarda yana bir turi bor. Liberal, xalqchil, sotsial demokrat, yana milliy tiklanish degan nima bor? Millatchi demokratlar deyiladimi endi ular? Endi ularni millatchi desa ham bo'ladi, chunki ularni o'sha ustavlarida, ularni g'oyalarida, strategiyasida o'sha millatni an'analarini qadrlash degan narsa ustuvorroq. Endi savolingizga konkret javob. Demokratiya, demokratiyaning o'zi yo'q deyatuvdingiz. Albatta, demokratiyaning o'zi yo'q. Endi savolga qaytadigan bo'lsak, men o'zim tabiatan liberal demokrat odamman deb o'ylayman o'zimni, chunki ko'pchilikda o'sha fikrga quloq solish va ko'pchilikni tarafdori bo'lish va shu yo'nalish orqali ketishni tarafdoriman, chunki baribir biz istaymizmi istamaymizmi ko'pchilik, ya'ni masalan o'sha demokratiyani asosi ham o'zi ko'pchilikda, ko'pchilik fikri degani, xalq fikri degani, o'sha ma'noda men o'sha liberal demokratik yo'l tanlagan bo'lardim. Lekin bu degani, demak bu degani, to'xtang, demak bu degani, agar markaziy saylov komissiyasi liberal demokratik partiya nomzodini ko'rsatgan Islom Karimovni prezidentlikka nomzod sifatida ro'yxatga olsa, siz saylovda Islom Karimovga ovoz berasizmi? Yo'q, bu deganim Islom Karimovga ovoz beraman deganim emas, chunki Islom Karimovni men liberal demokrat deb hisoblamayman, chunki uni har bir chiqishlarida uni sotsial demokrat ekanligi, endi albatta demokrat bu yerda qo'shtirnoq ichida, sotsial demokrat ekanligi ko'rinib turadi. Sababi mana kecha ham aytyapti, mana kechagi o'sha parlamentdagi oxirgi chiqishda ham aytyapti, iqtisod bo'lmasdan siyosat haqida gapirish mumkin emas, iqtisod xalqni ta'minlamasdan unaqa qilish mumkin emas, unaqa qilish mumkin emas degan bir shunaqangi haligi haligi nima deydi, almisoqdan qolgan gaplar, eskirgan gaplar aytyapti. Lekin mana masalan men saylovga borsam nima qilaman Sarvar aka? Masalan to'rtta nomzod bo'ladigan bo'lsa, to'rtta partiyadan bo'libdi, byulletenni soxtalashtirib bo'lsa ham tagiga Abdurahmon Tasharif deb filos qo'yib chiqaman. Nima uchun? Nima uchun? Chunki va o'zimni masalan bularni ichida birorta bir aytaylik liberalmi yo boshqa xarakterdagi demokratni ko'rayotganim yo'q. Masalan aytaylik prezident Islom Karimov o'zidan o'zi tushunarli albatta kimligi, lekin bu keyingi nomzodlarimiz masalan Ketmonov yoki boshqa bir nomzodlarimiz, mana bugun chiqyapti Narimon Umarov deganini qo'yisharmish bu Adolat partiyasi, bu nomzodlar albatta qo'g'irchoq nomzodlar va bir martalik o'sha sahna ko'rinishiga olib chiqadigan qo'g'irchoqlar. Masalan bu saylovdan keyin aytaylik bu odamlarni hatto izini ham topolmaysiz, chunki bunaqa deyishimga sabab 2005-yilda Abduhafiz Jalolov degan o'sha falsafa fanlari doktor, professor odam bor edi, hatto shu odam poytaxtdagi uyini tashlab ko'chib ketishga majbur bo'ldi degan ma'lumotlar bor bizda. Abdurahmon, mana qo'g'irchoq deyapsiz, spektakl deyishadi, O'zbekistonda o'tadigan saylovlarni, o'tgan saylovni ham shunaqa deyishdi. Endi bu yangi gap emas. Yangi gap emas, 25 yildan beri bo'layotgan gap. Karimovni nomzodi ko'rsatilganligi to'g'risidagi xabarni odamlar qanday qabul qildi? Mana statistika uchun aytaman. Mana bugun 5ta odam bilan gaplashdim. Hamma aytyapti. Masalan bitta mana doktor bor o'zimiz, bu haligi menga kelib har zamonda bir haligi ishim tushganda qarab turadigan doktor, o'zi bo'lavergani yaxshi, hech bo'lmasa tinchlikni saqlab turadi, unaqa bunaqa deydi. Ikkinchi gaplashgan odamim o'sha davlat hokimiyati idorasida ishlaydi, ya'ni qishloq xo'jaligini vazirligini bitta boshqarmalarida bittasida ishlaydi, u odam aytyapti baribir deydi, tinchligimiz hozirgi yurtimizdagi o'sha siyosatni kafolati baribir Karimov, o'shaning uchun Karimov bo'lgani yaxshi deydi. Yozuvchi bir do'stimiz, endi u o'sha qo'rqqanidan boshqasidan aytyaptimi yoki bo'lmasa haqiqatdan ham shunga ishonadimi unisini bilmayman, u ham aytyaptiki masalan Karimov yaratib bergan sharoitni boshqa bironta odam yozuvchilarga yoki boshqa nimalarga g'amxo'rlik yaratib bermaydi degan.
umumiy bir shakl bor. Masalan, shu 5 ta odamdan kichik bir haligi suhbat tarzida bir monitoring o'tkazgan bo'lsam, shuni 5 alasi ham o'sha Karimovni nomzodini yoqlayapti. Endi o'zimga keladigan bo'lsak, o'zim ham masalan haqiqatan o'ylab qolaman. Masalan, aytaylik, tasodifiy hal nomi chiqmagan, hali bizga haligi nima deydi, birorta bir ambitsiyasi tanish bo'lmagan yoki bo'lmasa bir nima bo'lmagan ketmonovga ovoz berish kerakmi yoki bo'lmasa o'sha haligi hech bo'lmasa bir haligi barqarorlikni endi albatta haligi harbiy ma'noda yoki boshqa bir haligi tinchlik osoyishtalik ma'nosida aytib barqaror saqlab turgan Karimovga ovoz berish kerakmi degan bir narsani masalan o'ylab qolaman haqiqatdan. Haqiqatdan O'zbekistonda hozir juda ham murakkab vaziyat, xalqni tanlash imkoniyati yo'q. Shuning uchun ham saylovlar hali eski gap bo'lsa ham aytishi mumkin, o'sha teatr yoki bo'lmasa o'sha sahnalashtirilgan bir tomoshalardan boshqa narsa emas. Buni hamma juda yaxshi biladi. Masalan, Ketmonovning o'g'li, qizi yoki bo'lmasa Narimonovning yana kimnidir qarindoshlari yoki bo'lmasa menga o'xshagan tanishlari ovoz berishi mumkin-da, lekin xalq baribir menimcha o'sha Karimovga ovoz beradi, hatto hukumat majburlamagan taqdirda ham va ovoz bermagan taqdirda ham u hech nimani o'zgartirmaydi, chunki saylov komissiyalari o'sha Karimovni 99 yoki 95% ovoz olganligini bildiradigan o'sha mandat xulosalarini chiqaradi. Endi demak, bu ma'noda O'zbekistonning siyosiy hayoti ma'nosida bugun aytaylik 30 mart, o'zi aslida bugun siz bilan 16 yanvarda gaplashib turibmizmi? Albatta, albatta. Demak, bugun 16 yanvar, lekin O'zbekistonning siyosiy kalendarida bugun 30 mart desak bo'lar ekanda, 29 martga belgilangan saylov. Shunday desa ham bo'ladi, chunki mana odamlarni kayfiyati, davlat siyosati, hamma narsalar shu narsalarga ishora qilyapti. Lekin o'sha haligi nima deydi, kundalik kalendarlari o'rtasida qandaydir bir kutilmagan bir favqulodda vaziyatlar bo'lib qolmasa, bu odamlarni bir joni omon bo'lib tursa, bir qandaydir muhim bir favqulodda bir hodisa bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha kutiladigan narsani aytish mumkin. Haqiqatdan bugun Sarvar Usmon bilan 30 martda gaplashyapmiz desak bo'ladi. Toshkentda mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov edi. Rahmat, Abdurahmon. Rahmat.